Qaranglar, sizlarga zo'r joy topib qo'ydim man. Shunda Qibrayda Navbahor sanatoriyani shunda orqa tomonida, Mayskidan kelsanglar bo'ladi. Chirchiqdan kelsanglar bo'ladi. Yangi trassa qurilyapti-yu, Mayskida shundan kelsanglar bo'ladi. Dachamiz ijaraga beriladi. Ikkita kanalni o'rtasida bemalol семейный oilaviy kelsanglar, byudjetlari ham zo'r, qimmat emas, egalari ham bir insofli odam ekan. Qaranglar, oilaviy keladigan bo'lsanglar, 15 ta odamgacha bemalol yotadigan joylarimiz, basseynlarda filtrlarimiz bor, manzara zo'r. Qarmon olib kelsanglar, baliq degan marinka, forelga 100% joyimiz zo'r joyda joylashgan. Lokatsiyasini ham tashlab beramiz. Shanba, yakshanba kuni 150 dollardan, boshqa kunlarga 100 dollardan. Egasini nomerini pastga ko'rib ketamiz. И bizga layk, подписка qilish esdan chiqmasin.